Assalomu alaykum. Bugun sizlarga bolalardagi qalqonsimon bezda o'zgarishlar bo'lishini aytib o'tmoqchiman. Bugun bir inson bilan ko'rishdim, tanishdim. Shu insonning farzandlarida qalqonsimon bezda o'z muammo bo'lgan ekan. Buni vrachlar bilishmagan. Shuning natijasida ular ichi qotishish, har xil o'zgarishlar, sochlar to'kilishi bo'lgan qizda va uni vrach gastroenterologga olib borishgan, pediatrga olib borishgan, lekin bilmagan unda qalqonsimon bezda o'zgarish borligini va uni o'sha hattoki operatsiya qilishgan, ichaklarida uni qisqartirish operatsiyasini ham amalga oshirib, shu ichaklar qochishini bartaraf qilishmoqchi bo'lishgan. Lekin u qiz hozir anchagina og'ir ahvolda keldi. Ya'ni juda ham shishlar ko'payib ketgan, qiz juda ham semirib ketgan. Yosh bo'lishiga qaramasdan har xil ayollik belgilarini, o'sha qizlarda bo'lishi kerak bo'lmagan bu yoshda o'zgarishlar, gormonal o'zgarishlarni paydo bo'lishi kuzatilgan. Demak, buni bartaraf etish uchun avvalambor qalqonsimon bez kasalligi, ya'ni gipotireozmi, gipertireozmi, umuman olganda turli qalqonsimon bez kasalliklari bolalarda ham uchrashini aytib o'tmoqchiman. Juda ham ko'plab insonlar bu narsani bilishmas ekan va mani bolamda yo'q deyshadi. O'zingizda bor bo'lgan kasalliklar ko'pinchalik nasllanishi mumkin yoki ayrim paytlarda yod defitsit holatlari ham, ya'ni masalan bizning regionimiz yod defitsit, ya'ni yod yetishmovchiligi zonalaridan biri hisoblanadi. Ya'ni shunaqa hudud bo'lib, bularda yodda o'sha yerdan ham oziq moddalarini ola olmaydi. O'sha kerakli mevalar, daraxtlarda ham, o'z umuman poliz ekinlarida ham bu narsalar bo'lmaydi. Mikroelementlar kam to'yingan bo'ladi. Shuning natijasida bolada yana ham yetishmovchilik kuchayib boradi. Обязательно bunaqa paytda qalqonsimon bez tekshiruvini o'tkazinglar. UZI qilinadi, bolalarda ham hattoki va gormonlariga tekshiriladi. Men o'zimning holatimni aytib o'tadigan bo'lsam, meni qizim 3 yoshda, lekin qalqonsimon bezida o'zgarish borligini paypaslaganimdayoq bildim. Chunki ichi qotishlar, har xil belgilar menga shunday aytdiki, balkim bunda qalqonsimon bez o'zgarishlar. Shunda tekshirganimda aniqladimki, qalqonsimon bezi o'zining yoshiga nisbatan kattaroq va shishgan. Shuni UZI apparatida aniq qilib berildi va shundan keyin gormonlariga topshirdik. Hozirda qizimda ham yod yetishmovchiligi borligini va gormonal terapiya qilinishi kerakligi aniqlandi va hozirda shu terapiyani amalga oshiryapmiz va ich qochishlari ham ketdi. Hattoki yaxshi o'zgarishlarga, aqliy tomondan ham, zehn tomonidan ham juda ham yaxshi o'zgarishlarga olib keldi. Shuni